Assalomu alaykum. Kun nuqtuzning YouTube'dagi kanali muxlislari eng muhim va qiziqarli xabarlarni taqdim etishda davom etamiz. 14 yil avval 2003-yil 9-aprelda AQSh armiyasi Bag'dodga kirib, iroqliklar bilan birga Saddam Husaynga Al-Firdavs maydonida o'rnatilgan haykalni buzib tashlagan. Haykalning buzilishi quyidagicha kechgan: dengiz piyoda askarlaridan biri haykal boshiga AQSh bayrog'ini ilib qo'ygan. Bundan keyin haykal arqonlar bilan o'rab chiqilib, olomonning hayqirig'i ostida kranda tortib ag'darilgan. Saddam Husaynning yurtdoshlari oldidagi so'nggi chiqishi AQSh qo'shinlari Bag'dodga kirib kelgan sana bilan belgilangan. Husayn bu nutqini Bag'dod shimolidagi bunker yonida so'zlagan. 2003-yil 12-aprelda Bag'dod uchun kurash shaharning AQSh qo'shinlari tomonidan to'liq olinishi bilan yakunlangan. Husayn tuzumi va yetakchi Bas partiyasi ag'darilgan. Shu voqealardan 13 yil o'tgach, bir vaqtlar Husayn uchun mototsikllarni ta'mirlagan Kadim Al-Jaburi BBC telekanaliga o'sha voqealar haqida so'zlab bergan. Uning aytishicha, Al-Jaburining oilasi 15 kishidan 14 nafari Husayn tuzumi vaqtida jazolangan. Kadimning o'zi ham 1,5 yil turmada o'tirib chiqqan. Aynan Kadim Husaynning haykali buzib tashlanishi vaqtida jon achchig'ida haykalning asosiga bosqon bilan zarbalar bergan. U har bir harbiyga AQSh bayrog'i o'rniga ilib qo'yish uchun Iroq bayrog'ini bergan. Kadimning aytishicha, keyinroq u AQShning sobiq prezidenti Jorj Bush va Buyuk Britaniyaning sobiq bosh vaziri Toni Blair yolg'onchi ekanligini anglab yetgan. Ular Iroqni tiklashmagan, ular uni yer bilan bitta qilishgan. Men shu haykaldan qolgan poydevor yondan o'tar ekanman, uyat va sharmandalikni his qilaman. Men o'zimdan nima uchun men bu haykalni ag'dardim deb so'rayman. Men uni qayta tiklashni istardim. Mening 15 kishilik oilamdan 14 kishi Saddam tuzumidan aziyat chekkan. Shuning uchun amerikaliklar kelib Saddam tuzumini ag'darishganda men xursand bo'lgandim. Men bosqonim bilan haykalning poydevorini buza boshladim. Men uni qulatishni istardim. Haykal qulatilishidan avval amerikalik harbiy uning yuz qismiga AQSh bayrog'ini ilib qo'ydi. Men buni qabul qila olmadim va unga Iroq bayrog'ini berdim. Keyin esa vaziyat yildan yilga yomonlashib bordi. Korrupsiya, qotilliklar, ichki kurash, kafandozlik avj oldi. Saddam odamlarni o'ldirdi, biroq uning jinoyatlari hozirgi hukumatning jinoyatlari oldida hech narsa emas. Saddam ketdi, biroq uning o'rniga minglab yangi Saddamlar keldi. Men Iroq bizdan go'yoki o'g'irlab qo'yilgandek his bor. Bush va Blair o'ta ketgan yolg'onchilardir. Ular Iroqni vayron qilishdi va bizni o'rta asrlar yoki undan ham ertaroqqa qaytarishdi. Bu jinoyat edi, men ularni shu qo'llarim bilan o'ldirgan bo'lardim deb o'kinadi Kadim. 2003-yil 10-aprel kuni Iroq poytaxti Bag'dod shahri aholisi yangi davrda uyg'ondi deyish mumkin. Bir kun avval ayovsiz janglardan toliqqan amerikalik askarlar shaharni nazoratiga olishgan edi. Mahalliy aholi shahar bo'ylab Saddam Husaynga o'rnatilgan haykallarni vayron qilar, uning suratlari tahqirlanar edi. Saddam podshoh bo'lgan davlat 2 haftada qulab, yaqingina diktatorga sodiqlik bo'yicha qasamiyat qilganlar birinchilardan bo'lib haykallarni buzuvchilar bo'ldi. To'g'risini aytganda, Saddam davrida hozirgidan yaxshiroq bo'lgan edi, deb yozadi Financial Times muxbiri o'tgan yili Bag'dod ko'chalaridan birida quloqiga chalingan suhbatdan parcha keltirar ekan. Hozir nima bo'lyapti? Bizda iqtisodiy inqiroz, IShID hamda poraxo'r rahbarlar son mingta. Husayn davrini sog'inganlar ko'p. Aytish joizki, bugungi kunda Husayn davrini qo'msaydigan iroqliklar ko'pchilikni tashkil etadi. Atigi 14 yil muqaddam uning ketishini orzu qilganlar Saddam hukumat tepasida qolganda mamlakat fuqarolik urushi degan baloni chetlab o'tishini aytishadi. Saddam Husayn oddiy iroqliklar orasida tartibsizliklarga chek qo'ya oladigan qattiqqo'llik timsoli bo'lib bormoqda. Buning esa o'ziga xos sabablari bor. Saddam Husayn yovuzlik uchun yovuzlik sodir etuvchi deb tanishtirilganlar xilidan farq qilar edi. Hayoti va siyosatdagi ilk qadamlari. Saddam Husayn Abdulmajid al-Tikriti 1937-yilda cho'pon oilasida dunyoga kelgan, ammo Angliya-Iroq urushi qatnashchisi bo'lgan amakisi qo'lda voyaga yetgan. Aynan u Saddamning tabiati shakllanishida asosiy o'rin tutgan hamda yosh Saddamga yaqinlari va qarindoshlari bilan mustahkam aloqada bo'lish foydasini singdirgan. U umr bo'yi o'z yaqinlariga tayandi, suyandi, ammo ta'kidlash joizki, Saddamni hokimiyat tepasiga yaqinlar emas,
partiya olib keldi. Yosh Husayn o'sha vaqtlarda mashhur bo'lgan Bas Arab ijtimoiy uyg'onish partiyasiga a'zo bo'ldi. Saddam harbiy iqtidori va shaxsiy jasurligi sabab tezda yuqoriladi. Husayn Iroqda vitse-prezident, Iroq prezidenti Abdulkarim Qosimga nisbatan uyushtirilgan, ammo muvaffaqiyatsizlikka uchragan suiqasd uni taniqli shaxsga aylantirdi. Shundan so'ng Suriyaga qochgan Saddam 4 yil o'tgach Qosim tuzumi qulagach vataniga qaytdi va siyosat oqimiga qo'shildi. Uning yorqin ma'ruzasi Baas partiyasi yetakchisi Mishel Aflak e'tiborini qozondi. Mishel qo'llab-quvvatlashi Saddamni partiyaning xavfsizlik xizmati rahbariga aylantirdi. Bundan tashqari Saddamning o'ziga xos sovuqqonligi va jasurligi siyosatchi sifatidagi iqtidori partiyadagi obro'sini oshirdi. 1968-yildagi navbatdagi davlat to'ntarishidan so'ng hukumatni qo'lga olgan partiya a'zosi bo'lgan Saddam mamlakatdagi ikkinchi muhim shaxs vitse-prezident lavozimi egalladi. Kelgusi bir necha yillar mobaynida Saddam etnik, ijtimoiy va diniy ko'rinishlarga ko'ra parchalangan Iroqni birlashtira olgan siyosatchi sifatida dong taratdi. Bunda u rag'batlantirish va jazolash qoidasini o'z o'rinda qo'llay bildi. Isyonlarni shafqatsiz bostirish va UNESCO. Neftning 1973-yildagi energetik inqirozdan so'ng qimmatlashgani neft sanoatini mahalliylashtirgan Iroqqa pul oqimini kuchaytirdi. Buning oqibatida partiya hukumati bepul tibbiy xizmat va ta'limni joriy qildi, fermerlar ziyoni qoplandi, armiyani kuchaytirdi va o'z tarafiga og'dirdi. Mamlakat bo'ylab yo'llar barpo etildi, elektr toklari o'tkazildi, sanoat va iqtisodiyot katta sur'atlarda o'sdi. Iroq barcha jabhada yetakchiga aylanib bordi. Fuqarolar turmush darajasi shunchalik yuqoriga chiqdiki, 1982-yilda Saddamga UNESCO'ning maxsus mukofoti topshirildi. Shu bilan birga Saddamning qo'lligidan norozi bo'lganlar qamalishi yoki osib o'ldirilishi mumkin edi. Umuman uning boshqaruv davrida ichki terrordan kamida 250 ming kishi o'lgani taxmin qilinadi. Yakka hokim Saddam Husayn. Asta-sekinlik bilan hokimiyatni o'z qo'lida birlashtirgan Saddam 1970-yillar o'rtalaridan amalda mamlakatni boshqarib keldi. 1979-yilda Suriya bilan birlashishni istagan prezident al-Bakroniy qonsiz ag'darish ham fikrimiz isboti bo'la oladi. Davlat to'ntarishidan so'ng o'ziga qarshi bo'lgan yuzlab partiyadoshlarini o'ldirishga buyruq berdi. Saddam dastlabki vaqtlarda tashqi siyosatda ham barchasini to'g'ri bajarishga intildi. U Eron bilan kelishib, kurd milliy ozodlik harakatini bostirishga erishdi. Ayrim ziddiyatli hududlardan voz kechish, Oyatulloh Xomeiniy va tarafdorlarini mamlakatdan chiqarib yuborish evaziga Tehron kurd isyonchilarini qo'llab-quvvatlamadi. Husayn bilan sobiq sovetlar mamlakati ham Washington ham birdek yaxshi munosabatlar o'rnatishga urindi. Bundan tashqari uning hadiya ulashni xush ko'rishi ko'plab mamlakatlar bilan hamkorlik qilishiga yordam berdi. Qayd etish kerak, 1979-yil qo'shni Eronda hokimiyatni Oyatulloh Xomeiniy tarafdorlari egallagandan so'ng inqilobning Iroqqa ham ko'chishidan xavfsiragan Saddam Tehron bilan diplomatik munosabatlarni uzdi hamda fursatdan foydalanib Xuzistonga bostirib kirdi va uni Iroqning ajralmas qismi deb e'lon qildi. Husayn Oyatulloh hukumati tezda qulaydi deb o'ylab xato qilgan edi. Biroq Saddamni Fors ko'rfasining arab mamlakatlari qo'llab-quvvatladi. Ular ham Eron islom inqilobining tarqalishidan xavotirlanishdi. Sovet ittifoqi Bag'dodni qo'llab-quvvatlamadi, aksincha qurol aslahalarini ikki tomonga ham sotdi. 1984-yilda AQSh Iroqqa yordam bera boshladi. Washington Eron g'alabasi mintaqa barqarorligiga rahna soladi degan xulosaga kelgan edi. Prezident Reagan Iroq bilan savdo cheklovlarini bekor qildi. Pentagon iroqliklarga sunniy yo'ldosh suratlarini taqdim etgan bo'lsa, Germaniya Federativ Respublikasi va AQSh firmalari kimyoviy qurol ishlab chiqarish texnologiyalarini yetkazib berdi. Ommaviy qirg'in quroliga ega bo'lib olgan Saddam iroqliklar va isyon ko'targan kurdlarni qirg'inbarot qildi. Iroq qo'paruvchilikni qo'llab-quvvatlaydigan davlatlar ro'yxatidan chiqarildi. Keyinchalik bu holatni AQShning o'sha vaqtdagi mudofa vaziri yordamchisi Noel Koh Husaynning Eronni mag'lub etishni juda ham xohlaganliklari bilan izohladi. Ammo iroqliklar g'alaba qozona olmadi. Eron iqtisodiyoti urush tufayli parokandalikka yuz tutmadi. 1988-yilda imzo
imzolangan shartnomaga muvofiq Iroq urushdan chiqdi, lekin deyarli mag'lub bo'lgan edi. 100 minglab o'ldirilgan harbiylar, front yaqinidagi neftga boy tumanlarning vayron bo'lgan infratuzilmalari ulkan qarzdorlik. Mamlakatni tiklash uchun katta miqdorda mablag' zarur edi. Husayn bunday mablag'ni mittigina qo'shni mamlakatdan topa oldi. Quvayt amirligi o'tgan yillar mobaynida Bag'dodni 30 milliard dollarga qarzdor qilib qo'ygandi. Biroq Saddam qarzlardan voz kechishni iltimos qilganda quvvatliklar ham bo'sh kelmadi. Bundan tashqari ular neft narxini oshirish maqsadida qora oltin qazib olish hajmini qisqartirishga ham rozi bo'lishmadi. Shundan so'ng Bag'dod Quvayt Iroqning baxtli tasodif tufayli neftga boy bo'lgan va ajralib qolgan viloyati degan xulosaga kelishdi. Shunday ekan, uni vataniga qaytarish lozim. 1990-yil 2-avgustda Saddam qandaydir inqilobchilarni qo'llab-quvvatlash bahonasida Quvaytga bostirib kirdi. 4-avgust kuni ozod Quvaytning muvaqqat hukumati shakllantirildi. 4 kundan keyin esa Quvaytning Iroqqa qo'shilgani e'lon qilindi. Saddam bu harakatini AQSh qo'llab-quvvatlaydi degan xom xayolga borgan edi. Saudiya Arabistoni Quvayt tarafini olgan bir vaziyatda amerikaliklar Bag'dod siyosatini yoqlashi dargumon edi. O'sha vaqtdagi ikkinchi buyuk davlat SSR ham Quvayt bilan yaxshi munosabatlarda bo'lgani sababli Iroqqa qarshi chiqdi. Shu sababli Varshava shartnomasi mamlakatlari tarixida ilk marotaba NATO kuchlari bilan birgalikda agressor mamlakatga qarshi kurashga otlandi. Saddamning arab dunyosi fikrini o'zgartirishga qaratilgan qator urinishlari samara bermadi. Iroq armiyasi yashin tezligida tormor etildi, mamlakat kimyoviy va biologik qirg'in qurollardan ayrildi. Shunga qaramay Husayn hokimiyat tepasida qoldi. Saddam bu urushdan so'ng mag'lubiyat alamini isyon ko'targan kurdlar va shiyalardan oldi. Saddam shuningdek Ko'rfazdagi urushda o'zini g'olib deb e'lon qildi, chunki u deyarli butun dunyo yopirilib kelganiga qaramay hokimiyatni saqlab qolgan edi. Ayni shu narsa uni dohiylikka ko'tardi. Saddam suratlari va haykallari mamlakatni to'ldirdi. Shifoxonalar, maktablar va universitetlar uning nomi bilan ataldi. Uning vakolatlarini kengaytirishga doir ikkita referendumda yuksak natijalar qayd etildi. Ammo mamlakat iqtisodiyotiga havas qilib bo'lmas edi. Sanksiyalar tufayli odamlar och qolar, osmondan vaqti-vaqti bilan amerikaliklar bomba yog'dirib turishardi. Washingtonning bosh maqsadi Saddamni o'z xalqi ag'darishiga sharoit yaratishdan iborat edi. Hammasi 2003-yilda poyoniga yetdi. Avvalroq 2002-yilda AQSh prezidenti Jorj Bush kichik Iroqni yovuzlik manbalariga kiritdi. U Bag'dodni ommaviy qirg'in qurollari ishlab chiqarish hamda terrorchilar bilan aloqada aybladi. 2003-yil martida Rossiya prezidenti Vladimir Putin topshirig'i bilan Yevgeniy Primakov Bag'dodga keldi va o'z xohishi bilan iste'foga chiqishni tavsiya qildi. Saddam bu taklifni rad etdi va qaysarligida davom etdi. 3 kundan so'ng amerikaliklar uydirmalar va BMT xavfsizlik kengashi ruxsatsiz Iroqqa bostirib kirdi. Bir necha haftadan so'ng tuzum quladi. Saddam Husayn davriga chek qo'yildi. Iroq armiyasi parokanda bo'lib ketdi. Saddam Husaynning o'zi 2003-yil dekabr oyida ona shahri Tikrit yaqinida topildi va 2006-yil 30-dekabrda garchi u bir necha marotaba otishlarni talab qilgan bo'lsa-da osib o'ldirildi. Saddam saroyi talon-taroj bo'ldi. E'tiboringiz uchun rahmat. Yana shu manzilda kelasi sonlarda ko'rishguncha deymiz. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.